Bu safar ham 3 ta mashina bersanglar, bitta asal uyda shuni taklif bilan beraveramiz sizlarga. Bu ko'ryapsizlar, mayerlar ko'ryapsizlarmi, jigarlarmi? Biradardamiz, biradarda jigar go'shalari. Yor ketar, dard qolar. Yor ketar, dard qolar. Yor bergan va'dalar qayda qolar? Yor ketar, dard qolar. Yor ketar, dard qolar. Biz kutgan lahzalar. Qattiq-qattiq gapiraman, jigarlar, mikrofon qolib ketibdi uyda. Mana shu yer Rovatxona. Mana bu sotilayotgan uy. Pishiqligiga inshaalloh javob. Hamma yoq раствор da bo'lgan, mazza bo'lgan. Qo'shni bor. O'nini ham qo'shni bor. O'ni mana свет lar bor. Bu yer bunaqa haligi sizlar aytgandek qishloq emas, shahar bilasizlar. O'ni masjid, o'ni uy, o'ni газовой da to'xtab qolgan. 5-5 qilsanglar, mana 3 ta qo'shni menga ham kelar ekan. Jigar go'shalarim o'zini. U yog'ini ko'ringlar-da. O'zimni dinozavr jigarlarim. 7 xona uy, подвал i ham 7 xona, 14 xona bundaycha aytganda-da, подвал ga shu bunday qilsanglar, qo'linglar yetmaydi tevaga. И плюс plita bosilgan, tagiga ham, tevasiga ham. Faqat tomga bosilgan, bosilmagan hali aniq ko'rganim yo'q, jigarlar. Xonalarni ko'ramizmi? Vo, klientlar kelsa, mana yerda chang bo'lib tursa, ishkal bo'ladi. Aytdim, boya aytib o'tganimdek, 3 ta mashina bemalol предлагать qilaverasizlar. 15 ming dollarlik mashina 10 shunday beraman deysizlar, bu yoqni gaplashaverasizlar. Mana, manalik. Mana shunaqasiga uzun koridor ko'ryapsizlar. Mana yog'i ham koridor. E, jigarlar, bitta restoran qilib yuborsalar ham bo'la oladimi? Sovor, bo'vormi? Asal ekan xonalar. E, dush ham tayyor, tualet ham tayyor. Ha, bitta отделка qilasizlar, shunday yashayverasizlar. E, olib chiqinglar mana shu yerga hammani. Ey, bilaman sizlarni vaqtinglar yo'q. Mana bu bitta xona akalar. Kunda kelasizlarda, mana bu uzun bitta zal, ikkita xona bo'ldimi? Yana bunday kelasizlar, jigarlar, mana bu uchta xona bo'ldi. Pechkalar quraverasizlar. Bunday kelasizlar, mana bu to'rtinchi xona bo'ldi. Hamma yo'g'i zo'r. Bunday yana kelasizlar, mana детский. Jigarlar, mana bu uzun koridor, yuguraverasizlar, yuguraverasizlar. Mana yana bitta xonamiz asal tayyor. Yana yugurib kelasizlar. Ya kechirasiz, siz bormidingiz deb qolsa, bu yer dush. Shuni bunday qiladi, shuni eshitib desa, man hojatxona, jigarlar. Ey, qani senasiga keladigan bo'lsak, 115 ming. 114 ming o'lib ham ketsa, sizlar uchun, jigarlar. 3 ta mashina berib turib, qolganini pul berib turib, shunda olmaysizlar mashina 0551 bilan 61 61 49. Сразу telefon qilinglarda, mazza qilib mana shu asal yerda olinglar, jigarlar. Va uy olaman deyayotganlar, xuddi boyagi nomerga telefon qilasizlar. 3 ta mashinamdan qolgani shunday olib kelib ishtirib sanab beraman desanglar, egasi shuni berib yuboradi. Qizil dokument, qizil dokument, gaz, suv, свет dan bu yerda problema yo'q, jigarlar. Uyni ko'ryapsiz asalligini. Bitta aynak, bitta oqartirasizlar, yashayverasizlar. Maza. Adreslarimizga keladigan bo'lsak, men turgan joy Qirg'iziston O'sh shahri, bir adir Rahmatulloh domlani masjidini hammanglar bilasiz. Xuddi shu Rahmatulloh domlani masjididan to'g'ri kirib kelaverasizlar. Nimasini, улица sini men описание da yozib qoldiraman. Yo bo'lmasam egasiga shunday telefon qilib turib, lokatsiyani tashlab bering desanglar, mana shu yerdan shuni tashlab berib qo'yadi. Olinglar.